Salom dostlar, sizler bilan Sardor va siz Kino Battle kanalidasiz. Bugungi video DC kino olamining mashhur qahramonlaridan biri bo'lgan yashil fonuslar va boshqa 8 ta fonuslar korpuslar haqida bo'ladi. Shunday ekan kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'ying. Qani unda boshladik. Ko'pchilik DC kino olamida faqat yashil fonuslarni taniydi. Ammo bu olamda boshqa turli xil rangli korpuslar ham bor. Bu korpuslar koinot politsiyalari hisoblanadi. Keling, bu videoda ular haqida batafsil ma'lumotlarni bilib olamiz. Korpuslar orasida ulardan yovuz bo'lgan korpus personajlari ham bor. Masalan, qizil fonuslar, qora fonuslar va sariq fonuslar. Yana apelsin rangli fonuslar ham bor. Lekin eng mashhur korpus iroda timsoli bo'lgan yashil fonuslar hisoblanadi. Agar orangizda tushunmaydiganlar bo'lsa, korpus bu quvvat markazi hisoblanadi. Va u jonzotlar irodasidan kuch oladi. Keyin bu kuchdan fonuslar quvvat olishadi va uzuklarga uzatishadi. Uzuk quvvati odatda 2 kunga yetadi. Albatta, quvvat sarfi egasiga ham bog'liq. Bilasiz, bu uzuklar o'ziga mos tibilgan odamlarni yoki jonzotlarni tanlaydi va uning egasi kuchli qahramonga aylanadi. Uzuk yordamida uchish, himoyalanish, astral narsalar yaratish, jarohatlarni davolash mumkin. Lekin boshqa rangli korpuslar ham bor. Keling, oldin yovuz korpus fonallarini ko'rib chiqamiz. Qizil fonuslar. 2007-yilning dekabr oyida yashil fonuslar komiksining 25-sonida chiqish qilishgan. G'azab, jahldorlik, ayyorlik belgisi bo'lgan qizil korpus fonallari ham juda kuchli hisoblanadi. Ular har bir to'kilgan qondan kuch olishadi. Ular korpuslari Ismold qamoq sayyorasida joylashgan. Ular uzukni ishlatishdan oldin qasamyod qilishadi. Biz o'liklarning qonini olamiz va biz g'azab olovini yoqamiz. Shunday qilib, bundan buyon biz nafratimiz bilan o'lim sizga nasib qiladi. Qip-qizil qon va g'azab bilan bizning jahannam nafratimiz bilan birga barchangizni yondiramiz. Bu sizning taqdiringizdir. Afsuski, qizil fonuslar irodasi zaif bo'ladi va ular moviy chiroqlar oldida hech nima qila olishmaydi. Ularga sevish va rahmdorlik mutlaqo begona hisoblanadi va ular astral proyeksiyalar yaratish uchun juda kuchli irodali bo'lishlari kerak. Bu korpus a'zolarining eng kattasi, ya'ni boshlig'i Atrocitus hisoblanadi. Va ular odatda yashil fonuslarning dushmanlari hisoblanishadi. Ularning asosiy kuchi ongiy boshqaruv. Bu vannaning kuchiga o'xshash bo'lib, ular irodasi zaiflarini boshqarishi va o'ziga tobe qilishlari mumkin. Ammo ular odatda yashil chiroqlarga mag'lub bo'lishadi. Sariq fonuslar. Sariq fonuslar korpusi kvart sayyorasida joylashgan bo'lib, sariq uzuk timsoli bu qo'rquv hisoblanadi. Ular rahbari Sinestro. Sinestro 2006-yilda chiqqan yashil chiroqlar komiksining 4-sonida paydo bo'ladi. Uzuklar ishlash funksiyasi boshqa uzuklar bilan bir xil. U yordamida ham yashil fonus nima qilsa, barchasini qilish mumkin. Lekin farqli jihati, bu korpus jangchilari qo'rquvdan kuch olishadi va iroda ko'p joyda ular mag'lub bo'lishadi. Ba'zi bir uzuklar bir joyda bo'lsa, ular ishlamasligi mumkin. Lekin yashil chiroqlar armiyasi bir joyda bo'lsa, mega quvvat paydo bo'ladi va ularni deyarli hech kim to'xtata olmaydi. Bunga Parallax va Darkseid kirmaydi. Sinestro va sariq uzuklarning kuchlari shundaki, ular qo'rquvdan kuch olishadi va ular yaralishga Parallax sababchi bo'lgan. Va ular insonlar va jonzotlarni qo'rqgan narsalarini proyeksiya qilib shakllantirishadi. Ular kuch olib, ularni mag'lub etishlari mumkin. Balkim ularni kelajakda yashil fonuslar filmlari yoki seriallarda ko'rib qolishimiz mumkin. Qora chiroqlar. Bu korpus vakillari Riyad sayyorasida joylashgan bo'lib, ularning boshlovchisi, ya'ni sardori Nekron.
Bu o'ta qudratli yovuz qahramon. Bu korpus timsoli o'liklar bo'lib, ular kimnidir o'ldirsa, ularning quvvati oshadi. Ya'ni har bir o'lgan jonzot ularning uzunligiga 0.1% ga kuch beradi. Ular o'lgan yashil chiroqlarni tiriltirib, yuragini olib tashlashadi va o'zlariga tobe qilib ularni boshqarishadi. Ya'ni ularni qora uzuklarga, qora fanarlarga aylantirishadi. Afsuski ularga qarshi iroda kuchi ham bas kela olmaydi. Ular zulmatdan kuch olishadi va ular zulmatda katta energiyaga ega bo'lishadi. Bundan tashqari ularning uzuklar quvvati yashil chiroqlarniki o'xshab 2 kunga emas, balki 10 kun, 1 oygacha yetishi mumkin. Ayniqsa ular zulmatli koinotda juda katta energiyaga ega bo'lishadi. Ular ham astral proyeksiyalar yarata olishadi va tiriltirish va o'lmaslik qobiliyatlari bor. Ya'ni ularni o'ldirib bo'lmaydi. Lekin ularning korpusi yo'q qilinsa, uzuklar ishlamaydi va ular uzuk ta'siridan chiqib, darhol murdaga aylanishadi. Ularga sariq uzuklar ham kuch berib turadi. Ya'ni ular jangda sariq uzuklar bilan yonma-yon bo'lsa, ularning energiyasi yanada oshadi. Lekin ularni faqatgina oq chiroqlar, ya'ni hayot timsolli korpus a'zolari yenga olishadi. Yana ularga moviy va yashil chiroqlar qo'shilsa, ular tengsiz kuchlarga ega bo'lishadi. Ya'ni hayot, umid va iroda kuchlari bundan tashqari sevgi va hasad timsolli korpuslar ham bor. Ular haqida alohida video tayyorlayman. Shunday ekan kanalimga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta videoga bitta like bosib qo'ying. Demak, kanalda faol bo'ling. Sizlar bilan Sardor bo'ldi. Ko'rishguncha izlar.